Ushbu jarayonlar Buxoro viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati jamoat tartibini saqlash boshqarmasi kinologiya bo'linmasida tasvirga olingan. Xizmat itlaridan nafaqat qidiruv yoki qo'riqlash, balki patrul post, yo'l patrul xizmatlarida, transport yo'nalishida ham yanada keng foydalanilmoqda. Hozirgi kunda kinologiya bo'linmalari uchun zamonaviy pitomniklar qurilgan. Bu yerda xizmat itlari bir necha yo'nalishda isqvorlikka ham o'rgatilyapti. Bo'limada maxsus va umumiy tayyorgarlik uchun dala sharoitini to'la-to'kis o'zida aks ettiruvchi mashq maydonlari, turli to'siqlar hamda qidiruv mashqlarini o'tkazish uchun moslamalar, yengil va yuk avtomashinalar mavjud. Kinolog xodimlar va ularga biriktirilgan xizmat itlari 2022 yil mobaynida jami bo'lib 2614 marotaba profilaktik va ommaviy tadbirlarda ishtirok etishgan. Tergov tezkor guruhi tarkibida 627 marotaba sodir etilgan jinoyat va hodisalar joylariga chiqilib, ular ishtirokida 216ta shundan 161ta o'g'irlik va 45ta giyohvandlik moddalari bilan bog'liq jinoyatlar fosh etildi.